Hey yo, hamaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Leon Gaming. Bugungi videomiz, bugungi seriyamiz Hades Online o'yinidan bo'ladi. Albatta, kala video boshlanishidan oldin barcha muammo problemalarni esimizdan chiqaramiz va videoni mazza qilib tomosha qilamiz. Xo'sh, boshladik. Biz yana o'sha berkinmachoq o'ynaymiz. Xo'sh, bizda ikkita ispon bor ekan. Xo'sh, yashinyapmiz. Ikkita jon bor. Bizda xo'sh, 1,5 daqiqa qoldi. Agar 1,5 daqiqa chidab bersak, yutamiz. Xo'sh. Xo, ana bu yerda bittasi bor ekan. Hozir menimcha keladi. O, qoch, qoch, qoch. Bo'ldi. Xo'sh. Xo'sh, tik, qoch, tik, yaxshi bunga aylan. Hop. Hop, ana bo'ldi. Eyla. Bu yoqda man, bu yoqda. Liner. Man topa olishmadim. Zerikib ketdim. Aylana yeb kelamiz. Hop. Liner qani. Mana. Hop, yaxshi. Biz tepadamiz. Hop. Yaxshi, xo'shchi. Hop, 28 soniya qoldi, 26, 25. Bu ana berdi turdi. Ko'rib qoldimi yo ko'rmadimi? Menimcha ko'rmadi u. Voy loy. Kim bu? O'zi onlaynda-mi? 5 4 3 2 1 0 together. Nima bo'ldi xos? Xo'sh, qaytadan. Xo'p, davom etamiz. Endi biz qidiramiz. Xo'p. Qayerda edi? Yo'q. Go. Bo'ldi ana. Yaxshi. Xo'p. Qayerda bo'lishi mumkin? E. Ha, ana. Lighter. E. Qayerda, qayerda? Shu joyda. Hozircha yo'q. Mayda davom etamiz. Xo'sh, o. O, bizni. Hop. Qayerda? Qayerda? Manda boya yo'q edi. Ne? Bormidi? Qanaqa bo'z? Hop.
Xo'sh. Bu yerlarda ham yo'q. Qayerda bo'lishi mumkin? Qochib ketdi. Qochib ketdi. Qayerda endi? 15 canım qaldı. Yutqazdik. Hop. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hop. Yaxşı hazırca. Xo'p, bizni payqashmadi. Xo'p. Xo'p, xo'p. Berkin. Berkin. Ha, bizni. Sezishmayapti hozircha. Xo'p, qoch, qoch, qoch. O'ldirishdi. Yangidan respawn bo'lamiz, xo'p. Xo'p, hozircha. Xo'p, davom etamiz. Xo'sh. Qoch, qoch. Qoch, qoch, qoch. Qoch, qoch, qoch. Qoch. Qochdik. Tutilib qoldik. Sigma o'ldirib ketdi. Ah, seni Sigma. Xo'p, mana Sigma. San Sigma hali shoshmay tur hali. Xo'sh. Hop. Qoch. Sigma. Menga tegma, Sigma. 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 Qochamiz. Hop, qochdik. Yaxshi. Hop, qochdik. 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 Gazni beramiz, qochamiz. Xo'p, hozir yaxshi. Qochdik. Qochdik. Xo'p. 53 soniya chidashimiz kerak. Hozir yaxshi. Hozir kelib qolmasa bo'ldi. Yo'q. Yo'q, qochdik. Tutib qoldim. Xo'p. Azizlar, menimcha bunga video yetadi. Albatta, videoni shu yergacha tomosha qilganlaringiz uchun kattakon rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.